Kamage salom dostlar, sizler bilan har doim gidek Ali Gaming PUBG Mobile YouTube kanalı ve Kamina Muhammad Ali. Bugünkü videomuzda görüşüp turgandan juda xursandman. Bugün yana TikTok'ta chiqadigan PUBG layhaklarini tekshirib ko'ramiz. Ular ishlaydimi yoki yo'qmi birgalikda ko'rib chiqamiz. Akkauntingizga ishonchli va arzon UC tushirmoqchi bo'lsangiz, men sizlar ko'zimni UC servisini taklif qilaman. Silkasi kommentariyada bo'ladi, o'tib olishingiz mumkin. Bugün bizga yana İbrahim yordam beradi. Game Fanat kanali admini hamma bilib ulgurdi. Hozir uni chaqiramiz. Salomlashib olgandan keyin videoni boshlaymiz. İbrahim obunachilar bilan salomlashib oling. Yana bir bor assalomu alaykum. Hozir demak o'sha trenddagi TikTok lifehacklarni birgalikda tekshiramiz. Sizni ko'pgina vaqtingizni olmay, videoni asosiy qismiga o'tamiz. Ibrohimni ham YouTube'da kanali bor, ekraningizga chiqarib qo'yaman. O'tib obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Oxirgi videosiga Alidan salom deb qo'ysangiz, men bundan juda ham xursand bo'lardim. Mehnatimizni qadrlagan holda albatta videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 100 mingta bo'lishimizga ham ozgina qoldi. Shunga o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddaman. Qani bo'lmasam biz videolarimizni boshladik. Demak, birinchi layhakimizni ko'ramiz. Batut yordamida daraxtning ustiga chiqib olyapti. Mana bu metka Erangel kartasidagi ruins joyda ekan. Xo'p, biz ham mana shu joyga yetib keldik. Adashmasam, mana shu daraxt bo'lsa kerak deb o'yladim men o'zimcha. Orada bitta botni ham o'ldirib oldim. Xo'p, mana shu joyga batutni qo'yamiz. To'g'risi, batutlaringiz bir deylik 5-6 ta bo'lmasa, o'xshatishingiz qiyin ekan. Atiga 2 tane topgan holda biz mana shu joyga keldik va sakrab ko'rdik. Batut 3-4 marta sakraganingizdan keyin buzilib ketarkan biz shuni hisobga olmagan ekanmiz. Siz ham bir sinab ko'ring, sizda o'xshab qolsa albatta kommentariyaga yozishni unutmang. Mana shu joyga sakrab urinib olsangiz bo'ladi. Nu o'zim mana harakat qilyapman, Ibrohim ham harakat qilyapti. Bizda hozircha o'xshamadi. Batutni ahvolini ko'rishingiz mumkin. Qanaqadir yoriqlar paydo bo'ldi. Mana shu joyda bir o'xshamoqchi bo'ldi, shohiga urilib qoldi. Afsuski, lekin ustiga chiqa olmadi. Hop, navbatdagi urinishimizni ko'ramiz. U ozgina o'xshagandek bo'ldi. Nu boshqa tomonga o'tib ketdi va batutimiz ham parchalanib ketdi. Mana bu pushka yordamida o'zimizcha chiqmoqchi bo'ldik. Mana shu pushka yordamida ham daraxtning ustiga chiqsangiz bo'ladi. Sizda 100 ta urinishdan bittasi o'xshab qolishi mumkin. Lifehack haqida o'z fikrimni aytadigan bo'lsam, siz deylik 3-4 ta batut olib ham bajarsangiz bo'ladi. Imkoniyatlaringiz ko'proq bo'ladi. Bittada ham o'xshatishingiz mumkin, u o'zingizga bog'liq. Demak, bu lifehackni ishlatsangiz bo'ladi, ishlamaydi deyish to'g'risi noto'g'ri, chunki biz o'xshata olmadik. Siz o'xshatishingiz mumkin, bajarib ko'ring, ishlasa kommentariyaga yozib ketishni unutmang. Biz esa navbatdagi lifehackimizga o'tamiz. Navbatdagi videomizni ko'ramiz. Bu videoda ham yana daraxtning ustiga chiqishni ko'rsatib beryapti. To'g'risi, mana shu narsaga juda ham qoyil qoldim va sinab ko'rishga qaror qildik. Xuddi mana shu joyga yetib keldik. Demak, yangilangan obnovleniyada qo'shilgan mana bunaqa shakllar yordamida biz ham harakatni boshlab yubordik. Ko'rishingiz mumkin, bittasini joylashga ulgurdim. Ana endi ikkinchisini qo'yishni harakatini boshlayapman. Hozircha qo'yilmayapti. Tugab qopti-ku. Shakl yasaydigan narsa menda tugab qolibdi. Yaxshiyam Ibrohimda zaxiralari bor ekan. Xo'p, Ibrohim tashladi, men uni qoldim. Ana endi yana harakatni davom ettiramiz. Xo'p, mana buning ustiga chiqib olishimiz kerak bo'ladi birinchi navbatda. Sakrib o'tib ketdi. Chiqa olmaydi deb o'ylagandim. Chiqsa bo'lar ekan menimcha. U ana chiqib oldi. Ana endi ikkinchisini joylashtiramiz. Xo'p. Opa, joylashdi. Tiqilib qoldimi? Chiqib oldi. Gap yo'q do'stlar, mana bu lifehackimiz esa bizda birinchisi tayoq o'xshadi, ko'rishingiz mumkin. Demak, bu lifehackimizni bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Mana shu shakllar yordamida siz daraxtning ustiga chiqib olsangiz bo'ladi. Mana bu daraxt miltadagi mana shu qaysidir bir joyda joylashgan ekan. To'g'risi aniq metkasini sizlarga ko'rsata olmadim, lekin siz qidirsangiz bemalol topib olishingiz mumkin. Asosiysi, bu lifehackni ishlatsangiz bo'lar ekan. Qanchalik foydaliligini to'g'risi bilmadim, lekin mana shu daraxtning ustiga chiqib olsangiz bo'ladi. Sizni dushman bu joydan ko'rmasligi mumkin. Pasingizda turgan mana bunaqangi oq rangdagi to'rburchaklardan nima qilib turibdi bu narsa deb balkim payqab olishi mumkin. Ibrohimning harakatini kuzatamiz. Qani, Ibrohim chiqa oladimi yoki yo'qmi bilmadim. O'xshamadi. Ibrohimdan nimagadir o'xshamadi, ko'rdingiz yoki shakllarni noto'g'ri qo'ydi. Uni to'g'risi tushunmadim.
Asosiysi menda o'xshadi. Biz esa navbatdagi loyihak videomizga o'tamiz. Xo'p, navbatdagi videoni kuzatamiz diqqat bilan. Mana shu video TikTokda juda ham ko'p aylandi. Men buni mana shu videoni loyihakni YouTubega olib chiqishga qaror qildim. Rostdan ham shunday bo'ladimi, o'xshaydimi deb o'yladim. Mana bu skavorodkani hozir ko'ramiz. Videoni diqqat bilan tomosha qiling. Menimcha o'zi ko'plar ko'rib ulgurdi buni. Internetni o'chirib qo'yibdi va bagiga mana shu o'tiradigan knopkani bosib, internetni yoqiyapti. Natijada bagiga o'tirib olib, skavorodka qo'lida ushlangan holda qolib ketyapti. Bo'lishi mumkin emas dedim. Shunaqa ham bug bo'ladimi deb o'yladim va tezda PUBG'ga kirib, poligonga kirishga qaror qildim. Mana poligonga ham kirib oldim. Bagiga ajoyib skinim bor, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bagiga keldim. Qo'limda skavorodka ham bor. Birinchi umuman o'tirib ko'ramiz, ko'rishingiz mumkin. Odatiy tarzda skavorodkani ushlagan holda o'tursangiz, skavorodka odam personajingizning orqasiga o'tib qoladi. Xo'p, internetni o'chiramiz, Wi-Fi'ni o'chirdik va knopkani 1-2 marta bosamiz. Menimcha yetsa kerak va internetni yoqamiz. Xo'p, o'tirib qoldi. Qani? Rostdan ham qo'lida ushlanib qolar ekan. Gap yo'q do'stlar, videoga gap bo'lishi mumkin emas. Haydab ko'ramiz qani. Ko'rishingiz mumkin, qo'lida skavorodka bilan bagini boshqaryapti. Qoyilli, shunaqasi ham bo'lar ekan. Videoyimiz yoqqan bo'lsa do'stlar, mana shu joyga albatta like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Tushib bitta minib ko'ramiz. Tushib qaytadan minsangiz, lekin joyiga qaytib qolar ekan to'g'risi. Yana bir marta internetni o'chirib yoqib minib ko'rsangiz, yana qo'liga ushlab olsangiz bo'ladi. Asosiysi ishlar ekan do'stlar, mana shu loyihak. Navbatdagi videoyimizni ko'ramiz. Motikdan tushib qolishni hozir ko'rsatib beradi. Diqqat bilan tomosha qiling. Siz agar rulda o'tirgan holda tushib ketsangiz, mana shunaqangi tarzda David bo'lib ketasiz. Va buning to'g'ri uslubi esa rulda o'tirmagan holda orqa tomoniga o'tib tushib qolsangiz, umuman joningiz ketmas ekan. Xuddi mana shu narsani endi biz sinab ko'ramiz. To'g'risi ko'prikka bor shartmas deb o'yladim. Mana shu joyning o'zida ham bajarib ko'raveramiz. Birinchi orqangi o'rindiqqa o'tirgan holatda tushib qolishni ko'ramiz. Ana bu o'lib ketdi. Mana shu joyda do'stlar joni ozgina kamroq edi. Balkim shuning hisobiga ham o'lgan bo'lishi mumkin. Lekin lifehackda ko'rsatilgan videoda ko'rdingiz. Umuman joni ketmadi. Avizda esa joni ketib qoldi. Xuddi mana shu joyga hozir yana bir marta uchib boraman va ana endi rulda o'tirgan holatda motikdan tushib qolishni ko'ramiz. Oxirgi tezlikgacha ko'taramiz. Mana shunday edim. Adashmasam birinchisida. Oxirgi bor tezligigacha chiqaramiz motikni va ruldan tushib qolamiz. Qani nima bo'lar ekan, kuzatamiz. Hop, 130. Bo'lmadi-ku. To'g'risi tushunmadim do'stlar. Menimcha mana shu loyihakka o'z fikrimni bildirib o'tib ketaman. Agar siz orqa tomonda yoki oldi tomonda bo'lsangiz ham joni bir xil ketsa kerak deb o'ylab qoldim. Mana do'stlar, navbatdagi videoyimizni ko'ramiz. Mana bu loyihakni Victor Skill loyihak desak ham bo'ladi. Qasrlarning hattoki uylarning ostiga ham kirib ketishning iloji bor PUBG'da, ko'rishingiz mumkin. Mana bu katta qasrning tagiga kirib olgan holda bir ikkita botlarni otib yuboryapti. Deylik, odam bo'lsa ham, odam kelsa ham mana shu joydan qandaydir arujangizni uchini chiqargan holda otib tashlashingiz mumkin ekan. Men ham mana shu qasrning oldiga kelib oldim va o'zimcha mana shu loyihakni ishlatib, hozir dushmanlar kelsa otib o'ldirib tashlayman deb o'yladim. Afsuski, menda ko'rishingiz mumkin, hozircha bu umuman o'xshamayapti. Balkim pushkani noto'g'ri joylashtirgan bo'lishim mumkin, boshqa tomonga joylashtirib qo'ygan bo'lishim ham mumkin. Siz o'zingiz bir bajarib ko'ring, balkim sizda o'xshab qolishi mumkin. To'g'risi, bu joyga kirishni o'zim umuman sinab ko'rmagan edim oldin. Lifehack videoni ko'rib sinab ko'rdim. Menda hozircha o'xshamadi. Lekin katta event ostiga kirishni o'zim shorts videoyimda to'g'ri kirish uslubini mana shuning ostiga ko'rsatib o'tib ketganman. Siz kanalimni ko'rib, qidirib topib, ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Lekin mana bu qasrning ostiga kirish to'g'risi menda hozircha o'xshamayapti.
Balkim razrabotchiklar to'g'rilab qo'ygan bo'lishi ham mumkin mana shu joyga kirishni. Menda ko'rdingiz, menda umuman o'xshagani yo'q, do'stlar. Mana do'stlar, bugungi videolarimiz mana shulardan iborat edi. Sizda ham qiziqarli layhak videolar bo'lsa, bizga Telegram manzildan yuborsangiz bo'ladi. İbrahim bizga birozgina videolarda yordam bera olmadi, mayli, hissi yo'q. İbrahim obunachilar bilan xayrlashib oling. Videoni ko'rgan hamma-hammaga rahmat. Menimcha yetarlicha test qila oldik deb o'ylayman. Xullas, hammaga xayr. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha.